İki günde 22 uçuşu. Prezident barchasi ulgurdi. 23 uçuşu ise Jahon Yetakchilar Summitining o'zi bo'ldi. Ve bu voqea tashrifning kulminatsion nuqtasi deyish mumkin. Çünkü unda O'zbekiston yetakchisi iqlim o'zgarishlariga qarshi kurash bo'yicha muhim tashabbuslarni ilgari surdi. Davlatimiz rahbarining bu chiqishi butun insoniyatni yana bir bor ogohlikka chorlovchi, xatarlarni yumshatish bo'yicha birgalikda kurashishga da'vat etuvchi chaqiriq edi. Bu tashabbuslarni summit katta qiziqish va olqishlar bilan kutib oldi. Chunki har doim kutilmagan yondashuvlari bilan dunyo siyosatida katta o'zgarishlarga sabab bo'lib kelayotgan O'zbekiston yetakchisi bu gal ham mintaqaviy ham global darajadagi muhim takliflarni e'lon qildi. Hurmatli summit ishtirokchilari, iqlim o'zgarishlari bugungi kunda asosiy global tahdidga aylanib bormoqda. Geosiyosiy ziddiyatlar kuchayishiga bevosita ta'sir ko'rsatmoqda. Ayniqsa kambag'allikka qarshi kurash, oziq-ovqat va energetika xavfsizligi, suv va resurslardan foydalanish muammolarini kuchaytirmoqda. Bularning asoratlarini Markaziy Osiyoda o'tkir his qilmoqda biz. Iqlim muammolari aholimizning turmush sifatini oshirish va milliy taraqqiyot strategiyalarini ro'yobga chiqarishda yangi to'siqqa aylanmoqda. Parij bitimi doirasidagi bosh maqsadimiz mintaqada havo haroratining jadal o'sishiga yo'l qo'ymaslik va joriy 100 yillikda 1.5-2 gradus atrofida saqlab qolishdir. Bu borada biz O'zbekistonda uglerod neytralligiga erishish bo'yicha keng miqyosdagi islohotlarni qat'iy olib boryapmiz. 2030 yilgacha havoga isqona gazlari chiqarishni 35% ga kamaytirishni reja qilganmiz. Bu majburiyatni 2050 yilga qadar yanada kengaytirishga tayyormiz. Yashil energetika ulushini 40% gacha oshiramiz. Elektromobil va yashil vodorod klasterlari, quyosh va shamol generatsiya xablarini yaratyapmiz. Yashil makon dasturimiz doirasida ko'kalamzorlashtirish hududlarini keskin ko'paytirmoqdamiz. Qo'shni mamlakatlar bilan mintaqaviy iqlim strategiyasini hayotga tatbiq qilmoqdamiz. Shu kunlarda Yevropaga yashil energiya yetkazish bo'yicha ko'p tomonlama bitimni imzolaymiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, O'zbekiston global iqlim o'zgarishlari oqibatlarini birgalikda bartaraf etishda o'zining amaliy hissasini kengaytirish niyatida. Birinchidan, rivojlanayotgan mamlakatlarga iqlim xatarlarini aniqlash uchun yetakchi davlatlar va xalqaro institutlarning texnik ko'magini kengaytirish dolzarbdir. Bu borada iqlim tufayli yo'qotish va zararlarni baholash bo'yicha xalqaro markaz ta'sis etishni taklif qilaman. Ikkinchidan, transchegaraviy suv resurslari ifloslanishining oldini olish va barqaror bioxilma-xillikni saqlashda yagona yondashuv zarur. Bir avlod ko'z o'ngida Orol dengizining butunlay yo'qolishi sayyoramiz miqyosida fojiaga aylandi. Shu o'rinda biz Birlashgan Millatlar Tashkiloti shafeligida daryo ekotizimlarining butunligi va ekologik xavfsizligini ta'minlash bo'yicha majburiyatlar to'g'risida deklaratsiyani ishlab chiqish tarafdorimiz. Uchinchidan, ko'p tomonlama yetakchi tashkilotlar ishtirokida o'simliklarning iqlim o'zgarishlariga chidamligini oshirish uchun genetik resurslarning mintaqaviy bankini ishga tushirishni reja qilganmiz. Dengizga chiqish imkon bo'lmagan davlatlar uchun yurtimizda Birlashgan Millatlar Tashkilotining innovatsion agrosanoat xabini yaratish tashabbusini ilgari suramiz. To'rtinchidan, iqlim o'zgarishlaridan zarar ko'rayotgan megapolis va shaharlarning barqaror rivojlanishi bo'yicha ilg'or bilim va amaliyoti transferi uchun Jahon iqlim poytaxtlari alyansini tashkil etishni va uning birinchi forumini Toshkentda o'tkazishni taklif qilamiz. Beshinchidan, kelgusi yil 15 may xalqaro iqlim kunida Orol bo'yi mintaqasida o'tkaziladigan raqamli yashil tashabbuslari global yoshlar festivalida davlatlaringiz vakillarini kutib qolamiz. Hurmatli summit ishtirokchilari, O'zbekiston umumiy farovonlik va yashil taraqqiyot yo'lida ochiq muloqot va sheriklikka doim tayyor ekanini yana bir bor ta'kidlayman. E'tiboringiz uchun rahmat.
E'tibor bering, Shavkat Mirziyoyev o'z pozitsiyasini bayon etar ekan, nutqini O'zbekistonning global iqlim o'zgarishlari oqibatlarini birgalikda bartaraf etish niyati bilan boshlab, mamlakatimiz yashil taraqqiyot yo'lida ochiq muloqot va sheriklikka doim tayyor ekani bilan tugatdi. Davlatimiz rahbarining ushbu messejlari global darajada ham o'ziga xos aks-sado berdi. Negaki O'zbekiston yetakchisi ilgari surgan takliflar eng avvalo iqlim o'zgarishlari jarayonida birlashib, bamaslahat, bir yoqadan bosh chiqarib, barcha uchun manfaatli bo'lishi bilan ahamiyatli. Masalan, 4 oy avval mamlakatimiz tarixida ilk bora O'zbekiston prezidenti huzurida iqlim kengashi tashkil etildi. Yoki Markaziy Osiyo atrof muhit va iqlim o'zgarishini o'rganish universiteti faoliyatiga start berilgani. Qayd etish kerak, ushbu taklifni ham davlatimiz rahbari o'tgan yili Dubay shahrida o'tkazilgan COP28 sammitida ilgari surgan edi. O'zbekiston yetakchisining bu galgi yashil messejlari global darajada qanday rezonans berdi? Keling, ekspertlardan eshitamiz. Iqlim o'zgarishi bugungi kunda asosiy global tahdidga aylanib, geosiyosiy keskinlikning kuchayishi, kambag'allikka qarshi kurashish, oziq-ovqat va energetik xavfsizlikni ta'minlash, ichimlik suvi va resurslardan foydalanish kabi muammolarning ijobiy yechimiga bevosita salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Shu bois Birlashgan Millatlar Tashkiloti iqlim o'zgarishi to'g'risidagi konvensiyasi tomonlari konferensiyasining 29-chi sessiyasi doirasidagi jahon yetakchilari sammiti yalpi majlisida davlatimiz rahbari tomonidan iqlim o'zgarishi oqibatlarini birgalikda bartaraf etish bo'yicha muhim tashabbuslar ilgari surildi. Xalqaro ekspertlar va tahlilchilar mintaqa markazidagi mamlakat sifatida O'zbekiston yetakchisining global iqlim o'zgarishi oqibatlarini birgalikda yengib o'tish borasidagi tashabbuslarni qo'llab-quvvatlashmoqda. I want to mention that in the statement and in the initiatives that have been presented by the president of Uzbekistan. Prezident tomonidan taqdim etilgan tashabbusni katta mamnuniyat bilan tilga olishni istayman. Bu tashabbus xalqaro maydonda iqlim muammolarini hal qilish uchun birgalikda ishlashning muhimligini ta'kidlaydi. Men shuningdek O'zbekistonning boshqa davlatlar va tashkilotlar bilan hamkorlikni mustahkamlashga bo'lgan intilishni yuqori baholayman. Bu iqlim o'zgarishiga qarshi kurashda juda muhimdir. Prezident tashabbusi ilgari surilgan takliflar hamkorlikdagi harakatlar uchun yangi imkoniyatlarni ochadi. Umid qilamanki, jahon hamjamiyati ularni e'tiborga olib, faol ravishda bu g'oyalarni amalga oshirishga kirishadi. Hamkorliklarni kengaytirish va iqlim o'zgarishiga qarshi kurash bo'yicha harakatlarni faollashtirish bu barchamizning vazifamizdir. Shuningdek, O'zbekiston ushbu jarayonlarga yoshlarni jalb etayotganligiga alohida e'tibor qaratmoqchiman. Yoshlarga ekologik tashabbuslarda faol bo'lishiga maydon yaratib berilgan. O'zbekiston ekologik inqirozlarni hal qilishga bag'ishlangan tadbirlar, jumladan suv resurslarini boshqarish va o'rmonlarni tiklash masalalarida aniq tashabbuslarni ilgari surayotgani meni xursand qiladi. Bu qadamlar nafaqat mamlakatdagi ekologik vaziyatni yaxshilashga hissa qo'shadi, balki Birlashgan Millatlar Tashkiloti kabi xalqaro hamkorlar bilan hamkorlik platformasini yaratadi. Prezidentingiz juda to'g'ri ta'kidladi, biz faqat birgalikda mintaqamiz va butun sayyoramiz uchun barqaror kelajakni yaratishimiz mumkin. Norvegiya Tashqi ishlar vazirligi vakili ham bugun O'zbekistonda amalga oshirilayotgan ishlar istiqboldagi rejalarga to'xtaldi. Jumladan, mamlakatda mintaqaviy iqlim strategiyasi ishlab chiqilgani va hayotga tatbiq etilayotganini qayd etdi. Norvegiya O'zbekistonning ekologiya sohasiga qaratayotgan e'tibori va qilayotgan ishlarini yuqori baholaydi. Ayniqsa prezidentning xalqaro maydondagi tashabbuslari aniq va manzilli ekanligini e'tirof etmoqchiman va buni orol bo'yi hududidagi o'zgarishlarda ham ko'rmoqdamiz. Ekologik muammolarni hal etish oson emas. Ular biri ikkinchisiga bog'liq masalalar. O'ylaymanki, hamkorlikdagi sa'y-harakatlarimiz samarali yechimlarni topishda yordam beradi. Shu o'rinda O'zbekiston pavilyoniga ham alohida to'xtalmoqchiman. Juda hayratlanarli ekologik va milliy an'anaviylik uyg'unlashgan. Boshqa pavilyonlar bilan solishtirganda o'ziga xos, menga juda yoqdi. Italiyaning Global tadqiqotlar xalqaro instituti direktori Tiberio Graziani O'zbekiston yetakchisining suv resurslaridan foydalanish va Orol dengizi bilan bog'liq harakatlarini e'tirof etdi.
Prezident Shavkat Mirziyoyev COP29 anjumanida ta'kidlaganidek, Orol dengizi ekologiyasining yomonlashuvi nafaqat milliy fojia, balki jahon hamjamiyatini suv resurslarini beqaror boshqarish, iqlim o'zgarishi va atrof muhitga e'tiborsizlik kabi xavflardan ogohlantirishdir. O'zbekistonning mintaqaviy hamkorlikka alohida e'tibor qaratayotgani, iqlim maqsadlari va transchegaraviy suv muammolarini hal etishdagi faol roli nafaqat mamlakat, balki global miqyosdagi yechimlarni faol izlash undamoqda. Bir paytlar dunyodagi 4-chi yirik ko'l bo'lgan Orol dengizi endi to'liq tiklanmasligi mumkin, ammo u iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish, suv resurslarini muhofaza qilish va kelajak avlodlar uchun ekotizimlarni saqlab qolish bo'yicha shoshilinch choralar ko'rish zarurligining ramzi bo'lib qolmoqda. Global yashil o'sish institutining O'zbekistondagi vakili professor Avrun Russell esa iqlim o'zgarishiga qarshi kurashishda O'zbekistonning yashil energetika borasidagi sa'y-harakatlari xususida fikrlarini bayon etdi. Where we are launching a number of new initiatives to support the government of Uzbekistan in achieving a green economy transition and climate action. Bugungi kunda biz O'zbekiston tomonidan aholi farovonligi uchun yashil iqtisodiyotga o'tish va iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish yo'lida yangi loyihalarga start bermoqdamiz. Ushbu tashabbuslar aniq amaliy harakatlarga asoslangan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning nutqiga muvofiq qayta tiklanadigan energiya manbalari va yashil vodorod ishlab chiqarishni rivojlantirish yo'lida ko'plab tashabbuslar amalga oshirilmoqda. Bular davlat rahbarining O'zbekiston aholisi va iqtisodiyotiga ta'sir qiluvchi muhim masalalarga berayotgan e'tiborini ko'rsatadi. COP 29 doirasida O'zbekiston va Global Yashil O'sish instituti o'rtasida yangi kelishuv imzolandi. Bu O'zbekistonning iqlimiy xavf-xatarlarga qarshi kurashish, barqaror rivojlanishni mustahkamlash va past uglerodli o'sish bo'yicha global sa'y-harakatlarga muvofiqligini tasdiqlaydi. Biz Qoraqalpog'istonning yashil reabilitatsiyasiga investitsiyalar loyihasida taxminan 800 gektar maydonda bug'doy, sabzavotlar, mevalar va issiqxonalar uchun iqlimga moslashtirilgan fermer xo'jaliklarini tashkil etdik va 27 kilometrdan ortiq shamolga qarshi himoya tasmalarini ekdik. Mamlakat suvdan foydalanish samaradorligini ham oshiryapti va sug'orish usullarini optimallashtirmoqda. Qoraqalpog'istonda yo'lga qo'yilgan loyihalar bilan yaxshi natijalarga erishildi va loyihamiz qamrovini 1 milliard dollargacha kengaytirdik. Yana ko'plab innovatsion takliflarimiz bilan hamkorlikni yo'lga qo'ymoqchimiz. Hurmatli prezidentimiz 5 ta juda muhim tashabbusni ilgari surdilar. Birinchi navbatda yaxshi bilamiz, mana oldingi COP'da iqlim o'zgarish natijasida shu davlatlar ko'rayotgan, chekayotgan aziyatlarni qoplash fondi tashkil etilgandi va ushbu fondni hanuzgacha shu mexanizmlari ishlab ketmagandi. Fondni faoliyatini yo'lga qo'yish nuqtai nazaridan hurmatli prezidentimiz juda ham muhim tashabbus ilgari surdilar. Ya'ni arid zonasida joylashgan davlatlar ko'rayotgan zararni hisoblash, ya'ni ularni baholash nuqtai nazaridan. Ikkinchi muhim tashabbus bu, demak, Birlashgan Millatlar tashkilotining darajasida aholini ekologik salomatligini ta'minlash deklaratsiyasini qabul qilish bo'yicha tashabbus, agrotexnologiyalarni O'zbekistonga, mintaqaga joriy etish nuqtai nazaridan innovatsion agrosanoat xabini tashkil etish ham taklif etildi. Bu ham albatta kelajakda bizga juda ham katta imkoniyatlar beradi. Ya'ni bizning olimlarimiz, bizning mutaxassislarimiz eng ilg'or agrotexnologiyalarni O'zbekiston sharoitiga joriy etishda bu yagona bir tizimga aylanadi. Yana bitta muhim tashabbus iqlimiy poytaxtlar alyansini tashkil etish, ham hozirgi kunda tez iqtisodiy rivojlanish natijasida yirik megapolisga aylanishi, transport vositalarini ko'payishi, odamlar ko'proq shu isitish uskunalar ishlatish natijasida albatta bizda ham ayrim shu ekologik muammolar mavjud. Hammamiz buni ko'rib turibmiz, hammamiz guvoh bo'lib turibmiz va bu muammolarni yechish nuqtai nazaridan albatta biz shu alyans orqali va kelajakda O'zbekistonda ushbu alyansni bir tadbirlarni o'tkazish orqali biz eng ilg'or tajribalarga ega bo'lishimiz imkoniyatni yaratadi. Mana O'zbekiston Respublikasi o'ziga bir nechta xalqaro majburiyatlarni olyapti. Shu Parij kelishuvi bitimi doirasida shundan biri va bu marjalarda qo'shimcha ravishda mana 35% issiqxona gazlarini kamaytirish bo'yicha O'zbekiston o'ziga majburiyatni oldi va umumiy energiya balansimizda 40% bu yashil energetika orqali elektr generatsiyaga erishish to'g'risida shu tashabbusni ilgari surdilar. Shu bilan birgalikda hurmatli prezidentimiz tomonidan
mintaqaviy klimatik strategiyasini ishlab chiqarish ham taklif etdilar. Bu juda ham muhim. Nimagaki yaxshi bilamiz, tabiat chegaralarini tan olmaydi. Bizni ekotizimimiz bu yagona ekotizim, barcha markaziy Osiyo davlatlari birlashib bu ishlarni amalga oshirsa, albatta shunda bir amaliy natijalar bo'ladi. O'zbekiston global iqlim o'zgarishiga befarq emas. Ushbu muammoni ichki va tashqi siyosatning muhim ustuvor yo'nalishi sifatida belgilab olgan, deydi pokistonlik tahlilchi Xolid Taymur Akram. O'ylaymanki, O'zbekiston rahbari nafaqat iqlim bo'yicha kun tartibiga, balki yanada kengroq barqaror rivojlanish strategiyasiga ham chuqur sodiqligini namoyish etdi. Uning o'simliklarning iqlim o'zgarishlariga chidamliligini oshirish uchun genetik resurslarning mintaqaviy bankini ishga tushirish, ayniqsa iqlim o'zgarishi qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat xavfsizligiga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan Pokiston uchun dolzarbdir. O'zbekiston tomonidan taklif etilayotgan mintaqaviy yechimlar iqlim muammolarini yengish uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Barqaror rivojlanish bo'yicha ilg'or bilim va amaliyotlar transferi uchun Jahon iqlim poytaxtlari alyansini tashkil etish tashabbusi ham o'rinlidir. Bundan tashqari prezident Shavkat Mirziyoyevning transchegaraviy suv resurslarini muhofaza qilish bo'yicha tashabbuslari suv resurslari tobora taqchil bo'lib borayotgan Markaziy va Janubiy Osiyo uchun muhim ahamiyatga ega. Ularning amalga oshirilishi mintaqaviy hamkorlikni mustahkamlashga yordam beradi va umumiy ekologik muammolarni hal qilishga hissa qo'shadi. Eng muhimi, bugun O'zbekiston tomonidan global iqlim o'zgarishi bilan bog'liq xavf-xatarlarga va ularning salbiy ta'siriga qarshi hozirdan amaliy sa'y-harakatlarni birlashtirish va natijaga erishishga qaratilgan tashabbuslari ko'plab e'tiroflarga sazovor bo'lmoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev bilan sammit doirasida muloqot qilgan Jahon savdo tashkiloti bosh direktori ham o'z taassurotlari bilan o'rtoqlashdi. I came to see the president to talk about the accession of Uzbekistan. The president and the team. Men bu yerda prezident bilan uchrashib, O'zbekistonning tashkilotga a'zo bo'lish masalasida gaplashdim. Prezident va uning katta jamoasi tashkilotga qo'shilishi jarayonida juda samarali ish olib borishmoqda. O'ylaymanki, O'zbekiston a'zo bo'lishi bilan savdo masalalarida, shu jumladan oziq-ovqat xavfsizligi va shu kabi boshqa masalalarda Jahon savdo tashkiloti bilan keng miqyosda ishlash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Shu bois O'zbekistonni Jahon savdo tashkilotiga qo'shish jarayonini tez va samarali amalga oshirish uchun biz ko'plab kelishuv o'tkazyapmiz. Shunday qilib, COP 29 sammiti va unda O'zbekiston yetakchisining ishtiroki, bildirilgan tashabbus va manfaatli takliflar barchasi umumiy manfaatlarga xizmat qiladi. Bu tahlilchi va ekspertlarning fikridan iqtiboslar. Sammit doirasida O'zbekistonning noyob madaniy merosi hamda ekologiya va iqlim masalalariga barqaror yondashuvlarni namoyish etishga mo'ljallangan pavilyon ham shunday. Insonning tabiat bilan uyg'unligini yodga soladi. Pleasure to be in this one of the most beautiful pavilions. Congratulations to Uzbekistan, but also congratulations to Uzbekistan for taking serious actions. COP 29 da joylashgan eng go'zal pavilyonlardan birida bo'lish juda yoqimli. O'zbekiston iqlim kun tartibida jiddiy choralar ko'rayotgani, jumladan Birlashgan Millatlar tashkilotining ko'plab konferensiyalarda mezbonlik qilib, muhim tashabbuslarni ilgari surayotgani bu nafaqat mamlakat uchun, balki birgalikdagi harakatlar yo'lida ham muhim ahamiyat kasb etadi. Biz Ekologiya vazirligi bilan bayonnoma imzoladik. Bu barqaror rivojlanish maqsadlariga erishish va iqlim o'zgarishiga qarshi kurashdagi harakatlarimizni tezlashtiradi. O'zbekiston prezidentining sammitdagi tashabbuslariga to'xtaladigan bo'lsak, bu nafaqat mamlakat, balki boshqa davlatlar uchun ham juda muhim qadam deb bilamiz. Ayniqsa iqlim o'zgarishi, bioxilma-xillik va ekologik xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha majburiyatlar. O'zbekiston ushbu tashabbuslarni ilgarilayotgani quvonarli.